Erkak kishini soch soqolini bo'yashligi biz tomonlarda juda kam. Hattoki bizni qishloqlarimizda sochini bo'yaydigan odamni ko'p masxara qilishadi. Shundaymi? O'zi sochni oqarib ketgandan ko'ra qora bo'lgani chiroyli bo'ladi. Oppoq soch, oppoq soqol yaxshi emas. Odamlar yo'q, shunday oppoq bo'lsa yaxshi bo'ladi deyshadi. Agar unday bo'lganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu kishini soch soqolini bo'yab qo'yinglar demagandi, demas edilar. Payg'ambarimiz alayhissalomni birodarlari, qaynotalari Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning dadalari musulmon bo'ldi. Esizdami? Juda qarib qolgan. Shu kishini Rasulullohning oldilariga olib kelishdi. Islomni qabul qilish uchun Rasulullohning oldida kalima aytish kerak edi. Rasululloh oldida kalima aytdi. Payg'ambarimiz juda xursand bo'ldilar-da, aytdilarki, bu kishimni soch soqolini bo'yab qo'yinglar. Bunday oppoq bo'lmasin dedilar. Erkak kishi soch soqolini bo'yaydi, yaxshi bo'ladi.